Bolajonlar, hozir biz so'rovnoma o'tkazamiz. So'rovnomamizda hammamiz ota-onamizdan nimalarni hidi kelishini o'rtoqlashamiz. Bo'ptimi? Qani, boshladik. Shohruzbekdan boshlaymiz. Shohruzbek, dadangizdan nimani hidi keladi? Jeli. Nimani? Jeli. Sigaret? Sigaret hidi keladi. Imonaxon, dadangizdan Atir. nimani? Atir, o'zini alohida atir. Ha, o'zini alohida atir hidi bor. Abdulloh, Necham o'zini alohida. Nima atiri nomi? Alohida hidini bilasan? Shukronaxon, nimani hidi keladi dadangizdan? Molda. Molni hidi keladi. Qani, Bibinur? Terlab pishib ketgani hidi. Terlab pishib ketganda hidi, terdi hidi. Abdurahmon, dadangizdan nima? Nos hidi keladi. Nos hidi keladi. To'g'ri aytadi bolalar. Atir. Atirdi hidi. Atir. Nimani? Atir. Atirdi. Molda. Molni hidi kelar ekan. Atir. Atirdi. Atirdi. Behruzbek, nimani? Atir. Ha, Navro'zaxon, turing. Nimani hidi kelar? Nos. Nimani? Nos. Nos hidi kelar ekan. Ayting. Molda hidi keladi. Nimani? Molda. Molni hidi. Mol boqadi ekan, Ter. mollari ko'p ekan. Ter.